Barchaga assalomu alaykum. Bugun Turkiyada ob-havo juda ham yaxshi. Bunaqa ob-havolar odatda Finlandiyada kamdan kam bo'ladi. Hali mana daraxtlarni ko'rib turibsizlar. Hech qanaqa uyg'onish yo'q. May oylarida boshlanar ekan bahor bu yoqda. Hozir birodarlar bilan, xorazmlik og'alar bilan ko'rishgan edik. Kecha uylarida mehmon bo'lib, bugun bir shopping centerga boramiz degandik. O'shanga kelibdilar. Hozir billa shopping centerga boramiz. O'zlari mashinada borib olib kelaman degandim. Bozorlar, kichkinagina magazinlar. Qarsida yaqinida katta maydon bor, o'sha maydon. Mana mashinaga o'tirib oldik. Xorazmlik og'alar bilan nasib bo'lsa Mulli shopping centeriga boramiz. Mana Turkuni yo'llari. Demak, o'tgan safar videolardan birida aytganimda, mana Helsinkini nimani o'zlari boshqacha nomlaydi. Helsinki Force deb atalar ekan. O'qilishi ham bir murakkab. Mana demak, Turkuni yo'llari. Doniyor og'a, mana bu nimalar yo'qmi, yamalar yo'qmi, olib qochadigan bu yoq. Kupita, keladigan mana stansiyadan yonidan o'tyapmiz. Kilometrga yaqin bo'lish kerak edi. Keladi uyingga. O'zlari seni ogohlantiradi. Oldindan xabar beradi. Xabar berib, keyin qo'yadi. Yangi lokatsiyaga nima qo'yilsa, radar qo'yilsa. Keyin shunga ko'rgan deydi-da, sen o'tib ketma shu yerni ko'rmasdan deyapti. Ishtirok etishib yurma deydi. Unga ham amal qilmasak tushasan-da. Bu yoqda chapda manimcha telebashnasi bo'lish kerak. Turkmon. Tezlik limiti qancha endi shahar? Ichida ham. Ichida 50-60 shaharga ketish. Helsinkiga ketish 120. Belgiyada ham xuddi shunaqa edi. 50-60-40. Mana shu yo'lda 50 masalan. Ulan bizda trassalarda ham 80-90 bo'lib qo'yapti. Lekin 60 o'ssang ham olmaydi. Plus minusi bormi? Bir safar, ikki safar ketishadi ular. Belgiyada ham 120 shunaqa edi. Gollandiyada 140. Germaniyani avtobanida nima yo'q. 3-polosada limit yo'q. Bu yerdan Helsinkiga ketish shaharda ikkita yo'l bor. 20 qo'yibdi. 120 yurmoqchi bo'lsangiz mana bunda yurasiz. 120 dan olsangiz bunda yurasiz. Lekin siz radar oladi.
Demak, qat'iy chegara bor. Shoshilib yurib haydaychilar shunda bir radargacha haydaydi-da. Radar haydab borib biladi, keyin sekinlashadi. Demak, bularda ham bor ekan. Ularni ham oladi baribir. Ham bu yerda shtrab nimaga qarab bo'ladi? Oylik olishingizga qarab bo'ladi. Hammaga teng barobar nima qo'ymaydi shtrab. Ko'p oylik oladigan Ko'p to'laydi. Yo, o'zi mana shu adolatli tizimda. Mana shu adolatli tizim asosida. Oylik olishingizga bu yerda soatga pul-ku. Bir soatingizga qancha yevro olishingizga qarab sizni shtrabingizni chiqarib beradi. Ham qancha bolang bor, oylik o'shalarni ko'radi-da. Yashash turishingiz. Ko'p bolang bo'lsa, o'shanga qarab qaytadi-da, arzonlashtiradi. Ajoyib. Ya boradigan shopping sentrimiz markazdan biroz uzoqroq ekan. Lekin mana uylar qurilgan bo'lsa ham ko'p daraxtlarni olib tashlamagan. O'zi oq qayin bilan ko'proq archa ekanda. Mana shular mashina ustaxonasi. Bu yerda mashina ustaxonasiga talab kuchli bu yerda. Demak, eskiroq mashinalarni Ko'p foydalanadi. Kelguvchilar kelib olib o'shalarni olib minadi-da. Bizga o'sha yerda rabotchiga kelganda 2-3 ming atrofidagi mashinalarni olib haydaydi. Ko'p buziladi-da bu. Faol bozor bor. Mana yo'lni chetida velosiped yo'lakchasi bor. Mana yakshanba kuni maza qilib velosiped haydab yurishadi. ogohlantirish xizmati ko'p-da. Boshqa bir nima ekadi bular? Raps eksa kerak, raps yog'i juda ko'p ekan, semichga yog'dan ko'ra bir nima ekadi xolos. Sho'rib taxta bo'lmaydi.
podvalda parking joylari bo'lsa kerak. Chap tarafda. Katta shopping markazi. Первый Кова, Вилли. Parking joyida ham ko'rsatuvda joy bor. Qancha joyda mashina qo'yilgan. Bu yoqga kirib, mana shu joyda joylar Testosteroniin energiatasoihin avoimin hiljaksi. Kokeile tuotetta kuukauden ajan osoitteessa luovi.fi. Abu Sahiydagi parking o'xshaydi. Parkingdan o'tib, katta asosiy kiradigan eshigi bor. Shu yerga qarab ketyapmiz. Bu shopping sentrda deyarli hamma narsa bor deyishdi. Oziq-ovqat, kiyim-kechak, texnika, hammasi. Ana yapmamız. Pastda tepada ovqatlanadigan joylar ekan. Bir H&M'ga kirib chiqaylikchi, qani sekin boshlig'imizda nima bo'ladi? Navbat. Bu yoqda kitob magazin. Hozir H&M'dan chiqib New Yorker magaziniga keldik. Mana narxlar skidkadagi shimlar 9 yevrodan. Futbolkalar yozlik 4 yevro, 6 yevro. Ko'p tekstillar Bangladeshda tikilgan ekan. Xitoy mollari ham bor. Sifati yomon emas, ajoyib. Qalin kiyimlar 9 yevrodan. Bu yoqda shimlar. Bunlar
hammasi qalin kiyimlar, уже seyildi. Ularning sezoni o'tdi-da. Shopping centerda Prisma magaziniga kiryapmiz. Deyarli bu yoqda hamma narsa bor deyishadi. Uy jihozlari, ko'rpa, yostiq, tikish uchun, iplar to'qish uchun, to'yist. Nimalar ham bor ekan. No. Agar 55 soatga yetadigan bo'lsa, 55 soat kim o'tiradi o'zi? Joyim. Kofe mashinalar, bu yoqda tosterlar. Keyboard, kompyuter narsalari. No, barbecue grill 569 euro. Kartoshka free qo'radigan apparatlar. Velosipedlar. Tez yuradigan velosipedlar. City bike, mountain bike, har xilidan bor ekan. Bu yoqda yosh bolalarniki. Kaskalar bilan. Farzandlarimdan o'yinchoq buyurtma qilingan. Mana bu yoqda kitoblar bo'limi. Mana bu yoqda